Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, sog'manmisizlar? Stop. Talayni bosing. Postingizni yashang. Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Lak bosgan qo'llaringiz iloyi dard ko'rmasin. Hamisha vaqt mana shu Alloh panohida bo'lib, inshaalloh sog'-salomat bo'lib yurishingizni Allohdan faqat va faqat so'rab qolamiz. Hurmatli obunachilar, 5-10 minut kanalimizdan uzoqlashmaysizlar degan umiddamiz. Video rolikni oxirigacha ko'rsangiz sizlarga katta yangiliklardan bahor bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, mana biz mana shu xarobadagi xor uylarning yangi uyini, ya'ni 2 yetimlarga solinayotgan yangi uyni xudo xolisa kirish ishlarini mana boshlab yubordik. Shoir aka, hormang, mana ko'pchilik shoir akani o'tgan kuni so'ragandi, mana shoir akamiz shu yerdalar, ketganlari yo'q hech qayerga. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Klas bosib, ilohim charchamanglar, klas bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Yashang, yashang. Men chaqa ketganim yo'q, chetdaman. Hamisha chetda. Ish mana qizg'in ketyapti mana ustalar kelgan mana. Xudo xohlasa qo'ldan chiqarib beramiz deb niyat qilib kelish kerak. Uzoq joydan O'latepadan kelishga bo'ldim. Nasib bo'lsa tez kunda qutqazib, egasiga topshirish niyatimiz bor. Xudo xohlasa. Sizlar faqat qo'llab-quvvatlab tursalaringiz bas. Yashang, Alloh rozi bo'lsin sizdan ham. Rahmat, hammamiz. Yerkaningiz yo'qmi? Yo'q. Diqqatchiliklar yo'qmi? Yo'q, xudo xohlasa. Mana bilasiz, ko'llarimiz ko'pchilik ishonmaydi, mana shu ustakalarimiz ham ishonishmagandi, lekin mana kelib ko'rib haqqini o'zlari qo'yib qolishdi, mana tog'da tag'ida ishlayapsizlar ekan. Xolis Alloh bizdan mana qo'limizdan kelgan yordam berish harakat qilamiz deyishdi. Faqat mana shu hay Xudo xohlasa shipirda chiroyli qilib beramiz deyishdi. Endi ko'ramiz Xudo xohlasa. Siz mana zerikmayapsizmi endi? Dedingiz, men bitta narsani aytishim mumkinki, savobli ishda zerikish bo'lmaydi. Savobli ishda zerikish degan narsa, siqilish degan narsa bo'lmaydi. Sababiki, ikkita ko'ngli yarimni obod qilish bu o'zi eng katta xayriya ihsonning biri. Shunaqa, to'g'ri. Mana shu o'tgan kuni mana video rolik qilib murojaat qilib chiqqandik. O'sha video rolikda murojaat qilib chiqqan vaqtlarimizda befarq bo'lmay qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun barcha-barchalaringizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz va Alloh rozi bo'lsin barchalaringizdan, chunki shu ehson qilganlaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Bergan birlaringizga Alloh ming bersin iloyo. Haqqoni mana shu ikki yetimlarni boshini siylashga harakat qilyapmiz. Ajru savobini olishga harakat qilyapmiz. Mana shu cho'li cho'l demay, issiqda issiq demay harakat qilyapmiz tezroq qutqazishga. Hurmatli obunachilar, borlaringizga shukur. Hurmatli obunachilar, O'zbekistondan mehmonlar kelgan edi. O'sha mehmonlar kelishdi, videoga tushmaymiz deb shuni ziyorat qilib ketishdi. Tan video rolikni ustida suratlari bor, tan u aldab bilan tuda suda qilgan degan iltimos, negativ so'zlar yozmangizlar. Ha, shoir aka. Kelishdi mana, Xudoga ming qatlar shukur, sizlarga kelgani uchun rahmat. Qancha olsang, ancha olsang kelgan ekan, lekin videoga tushmaymiz deb iltimos qilishdi. Biz mehmonni omdaqasini qaytara olmaymiz. Sababi ular mehmon. Shunaqa. Mehmon nima desa o'sha bo'ladi, shuning uchun biz ularni tasvirga olmadik. Shunday, borlariga shukur. Shuncha yo'lni uzoq, sizga o'xshab uzoq yo'lni uzoq demasdan kelishibdi. Bolalarga shukur, boshqa aka ko'pasiginamiz ham taklif qilamiz. Xudo xohlasa kelishganlar bo'lsa. Shuning uchun sizlarga aytmoqchi bo'lgan fikrimki, mana O'zbekistondan opa singillarimiz, opalarimiz kelishdi. Uzoq yo'l uzoq bo'lsa qaramasdan, ammo lekin o'zimizda bir qadam bo'lib turib kelmayotganlar diqqatiga, biz hech kimdan xafa emasmiz, lekin bir og'iz kelib qolmanglar deb qo'ynar bo'ldi. Yaxshi, sizga gap yo'q. Salomat bo'ling. Charchamayapsizmi o'zingiz? Ayo, mana. Yaxshi, bo'lsingizga. Hurmatli obunachilar, mana ishlarimiz qizg'in tarzda ketyapti. Mana hurmatli obunachilar, ustakalarimiz ishlarni boshlab yuborishgan. Usta aka, hormang. Charchamayapsizmi? Zerikishlar yo'qmi? Alo, charchamang usta aka. Bizda Qo'qon shahrida havo juda issiq, hurmatli obunachilar. Shunday bo'lishiga ham qaramay ishlashga harakat qilyapmiz. Chida bo'lmaydi, juda ham issiq.
Her minutta su içişe mecburumuz. Su diyem hüt pastan bor bop gülümüz. Maşına bilen. Lekin şuna bu seyem hareket kalı yapız. O şey için haklarımızda dua kılıyızlar. Kulman tablençiler. Kirişe yapılı bugandan son. Dolayısıyla kengi kıladı gençimiz. Maşu üdü çıkardığı patolog remontlar buladı. İnşallah bazı bırakı kopasın günümüz. Bitti konası mi olaman. İkinci konası mi olaman yok ki kallor mi olaman digan akı kopasın günümüz hem bor idi. Uşlar dikkatiye akı kopasın günümüz. Hali kamçılığımız kop. Maşu işler kılışımız gerek uçakın. Kollap kollap tulasa digan ütemiz. Hali manam devollar diyen bir. Remont qilish kerak bo'lsa, hali ishimiz ko'pda. O'zlaringizdan qolar gap yo'q. Ehson mukofoti ehsondir. Inshaalloh har bir xonaning ehsonlar bemukofot qolmaydi. Alloh o'z dargohida qabul qilib, ajru savobini beradi. Xudo xolisa. Shunaqa gaplar, hurmatli obunachilar. Bo'lmasa, sizlar bilan xayrlashib qolaman. Qiladigan bugungi ishimiz mana shulardan iborat bo'lyapti. Xudo xolisa, erta kechgacha kirishi ishlar bitadi. Mayli bo'lmasa, hurmatli obunachilar, o'zlaringizga ehtiyot qilingizlar, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Hamisha Alloh panohida asrasin, kelgusi qismlarda ko'rishguncha sog'omon bo'lingizlar. O'zlaringizga ehtiyot qilingizlar.